Hurmatli mijozlar, bizning таможенный склад imizda ikkita yangi, абсолютно yangi bo'lgan тягач larimiz наличие turibdi. Ikkalasi ham avtomat коробка, yangi поколение hisoblanadi. Ko'rishinglar mumkin. Bittasi Shacman, bittasi Sitrak. Ikkalasi ham avtomat коробка da, o'rtoqlar, ko'rishinglar mumkin. Абсолютно yangi. Hozir таможня mizda наличие da turibdi. Sizlar bemalol kelib buni bron qilib, o'zingizlarga xarid qilsanglar bo'ladi. Hurmatli mijozlar, bu bizani тягач imizni salon qismi bo'ladi. Bu тягач imiz Yevro 6 bo'ladi, avtomat коробка larda и bu yoqda спальни lari bilan hamma sharoitlari bor. Juda ham keng, juda ham zo'r ishlangan. Hurmatli mijozlar, bu bizani Sitrak тягач imizni salon qismi bo'ladi. Bu juda ham keng, электронный tablolarda и bunaqa электронный monitori ham bor. Bu ham avtomat коробка da и bu yerdan avtomat коробка, коробка передача uzatiladi. Ko'rishinglar mumkin. Tepalari ham baland. Ikki qavatli спальни lari bor. Tepada климат-контроль, hamma narsa va barcha sharoitlar bor. Hurmatli mijozlar, bu тягач larimizni to'liq xarakteristikasini kommentariyaga yozib qo'yamiz. Sizlar bu тягач larni lizing, avtokredit asosida ham bemalol xarid qilishinglar mumkin. Hammasi yangi turibdi. Tezroq shoshilamiz.